Ha. Assalomu alaykum, hurmatli azizlar. Barcha dostlarga oshirilgan alangalik salomlar. Bitta ekranda yaxshi ko'rinyapmanmi? Qarab qo'ying. Qarayolar. Azizlar, ha, zo'r ko'ringlar. Hurmatli o'rtalar, mana bugun xayrli tong, mana ertalabda bomdod namozlarini o'qib chiqdik, hamma obunachilar duo qildi. Yangi kirganlar xush kelibsizlar mana. Shunchalik bizga ishonib Ashur akaga kanalimizga obuna bo'ldilaringiz uchun ko'ryapsizlar, rahmat aytib boraman. O'rtoqlar, yana yangi kirganlar bor aka, kechqurun o'sha bir do'stimiz programma efirda savol berishgani ulamalar. Hozir ulama sezoni 1-avgustdan sentyabrda oxirigacha, hozir shu olma bilan shoptolini ko'rsatamiz. Ko'rib olinglar, e'tibor beringlar, eng oddiy yo'llari. Chunki o'sha unaqa usul yo'g'ida o'tgan yili qo'llaganimiz yaxshi efekt berdi. Shuning uchun hozir har kunimiz hanna, mana hozir sentyabrgacha ancha, ya'ni 40 kun vaqtimiz bor kamida. Ulasak bo'laveradi. Shunga e'tibor berib ko'rib boringlar. Barcha musobirda yurgan o'rtalar, hamma do'stlarga alangalik salom. Xorijda yurganlarga sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kuzatib boringlar, ko'rasizlar. Olmalangan bir qator olib qo'yaymi? Keyin oxiri olinadi, ha. Qo'shiladi ular. Salafandı. Hani endi salafandı yitib olamiz. Albatta bunu o'sha 10%lik nimadan chiqib ketdi mana shuni. Ekrandan chiqib ketdimi? Ha. Albatta bu mana pindikda o'sha 10%lik asalni suvga botirib olinadi. Ko'r. 10%lik asalni suvga botirilsa o'sha ko'karish oson bo'ladi. Mana. Asal suvi bo'lmasa shakar qiyommi? Endi chiqib shura. Endi mana asal deyilganda ustozimiz shu bir professor do'stimiz shunday deb o'rgatgan. 100% ushaladi degan shunda, mana. Mana bu eng oddiy usuli o'rtoqlar. Mana o'sha oldin aytganimdek, mana shu indikator vazifasini bajaradi bizga, mana indikator vazifasi. Chunki bu 4 kun, 5 kun, 6 kungacha qurimaydi mana shu. Agar bu o'rnashmagan bo'lsa, shu indikatorimiz mana shu hisobchasi qurib qoladi. Eng asos bizga priznik beradi shu, mana nishona. Eng asosiysi shuki, shu holatda mana 4 kun bir haftada bilinmadimi, yana bir haftadan keyin 10 kundan keyin yana o'laysiz. Yana ketmadimi, yana o'laysiz. To sentyabrda oxirigacha bizga imkoniyatimiz ko'p. Yana bir kechqurun bir do'stimiz programma efirda so'radi, yana qanaqa ulamalar bor deb. Hozirga eng asosiy shu kuzgi ulama, bahorgisini, yozgisini alohida aytamiz ularni. Mana endi hozir yana shoptolini. Shoptolini ham ko'rsatamiz, shu bu ham shu usulda, oddiy usul. Mana endi o'rtoqlar, mana shu yerga ulama beramiz. Mana bu eng kichkina, mana ular mana shularni tiqilib yorib, masalan, nima qilib bo'lmaydi. O, birinchi usulimiz, chunki 4 kun 5 kun oldin video qilganman. Mana. Mana shular qalamdan ham kichkina, buni yorib, tiqilib kirgizib bo'lmaydi. Shu usuldan qanday qilib qilamiz deb hozirgi mana shu tashqi usuli paydo bo'lgan mana. Tashqaridan berish hozirgi olmani ulagandek mana. Mana o'rtoqlar, mana shunday olib turib ko'rinyapti mana. Mana. Shunday olasiz, mana. Bismillahir rahmanir rahim. Mana. Mana olindi. Buni o'sha pindik berish qiyin. Samolyotni ko'p bo'lsak bizga halaqit bermay turadi. Mana endi mana buni hozir mana Murodboy do'stim ham ko'rgani chiqibdi. Mana endi qarang, shunga yarasha eng kichkinada buni, bu juda ham kichkinani ulashni yo'llari mana. Kichkina shoxlarni ulash mana. Mana bismillahir rohmanir rohim. Shunga moslab olasiz. Ana.
Mana endi bunu qani o'lchab ko'raylik-chi, qarang. Mana eng kichkinalarda mana tashqaridan mana qarang. Bosa o'zi mana bilgandek kesibman. Xo'sh, mana endi bunga salafandi qancha? 2 qarichcha bo'ladi. Bo'ldi, bo'ladi. Mana shu juda ham oson usul. Ha, ko'rinib turyapti mana uni. Ko'ringan. Mana buni ichiga ham tiqib yotmaysiz. Joy oqtarib, qo'lingiz qiynalib, anchami yoshi katta odam ayniqsa. Xo'sh. Yoshi katta odamga ayniqsa noqulaylik tug'diradi. Mana. Shunday o'rab. Bismillahirrohmanirrohim. Eng kichkina, daje bundan kichkinalarda ham. O shunday qisiq bo'ldi. Bo'laveradi mana. Turali. Qanoy be. Mana o'rtoqlar, mana pindik qoladi. Mana indikator bizga qoldi. Mana Murod bo'y do'stimizdan ko'rib oldi mana. Bunga achki ham kerak emas. Hali yorib orasiga tiqish uchun. Eng asosiysi mana bir haftada bilinadi. Mana uni qurib olsa boshqa ketaveradi mana. Yaxshi. Mana o'rtalar yetalabda. Hamma do'stlarga olmalik salom mana. Olmalarimiz juda chiroylik bo'lib yetilyapti. Bitta mana ular o'sha karlikdagi olmalarimiz endi mana. Xo'sh, shunday go'zal manzaralar. Yana bir bora assalomu alaykum hurmatli yangi kirganlar, musofir yurgan do'stlar. O'zbekiston, Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston, Turkiston, Turkmaniston, Toshkent, Samarqand, Voxo tomonlar, Andijon, Namangan va Toshkentlik Maxtura xola, assalomu alaykum. Sog bo'ling. Uzunlar yaxshimi? Maxtura xola, mana sizga shogirdingizman dedi. Bir opam otini eshitsa xursand bo'ladi. Qoraqalpog'dan Yusuf bo'y do'stim, Andijondan Qo'rg'on tepalik do'stlarimiz, Moskva, Rossiya o'lkalaridagi, Yaponiyadagi do'stimiz kecha xat keldi. Bir do'stimiz Suriyadan ko'ribdi. Boshingiz omon bo'lsin, qayerda bo'lsa ham xat keldi. Germaniyalik do'stlar, Amerikadan ko'rib turganlar, Koreyadagi do'stlar, Polshadagi do'stimiz va butun dunyo bo'yicha ko'rib turgan do'stlarimizga mana alangali ertalabda hamma do'stlarimiz bomdod namozda duo qildik. Ilohim topkanlaringiz yaxshi kunlarga buyursin. Kelib to'ylarga yetinglar, ammo hali hech kim to'yga chaqirmayapti. Xudo xolasa mana do'stimiz Murodjon do'stimiz o'rgatdik. Eng oson yo'lini o'rgatdim ham sizlarga bitta kino bo'ldi. Omon bo'ylar, sog bo'ylar mana bizning do'stimiz Murodjon, sinfdosh do'stim. Olmalarim. Ha, mana olmalarni ko'rib turibdi. Havasi kelyapti. Havasi kelyapti. Lekin bu ancha munchaga havas kelmas edi. Qoyil qolib turibdi, baribir ashiraga yaxshi odamligini bildi. Shuning uchun dehqon, mutaxassis. O'rtoqlar, olim. Omon bo'ylar. Bir duo qilib qo'ying endi hojaga, bir do'stlarimiz ko'radi musofirlik, qanchadan qancha o'rtoqlarimiz ko'radi mana. Ertalabki duo ijobat degan. Alloh taolo bu qilayotgan do'stimizni qattiq-qattiq qonchiliklariga, qilayotgan ishlariga, kasb-kordasiga Alloh barakot bergin. Avriy bersin, matn davlatimizni yo'la qilsin. Topkanlarni xayrli, barakotli, iqtisodli bo'lsin. Alloh taolo yurtimiz tinch bo'lsin, osmonlar musaffo bo'lsin. Yurtimizni mana unday har xil opatlardan, mundagi urushlardan Alloh o'zi bartaraf qilsin. Bartaraf qilsin. Osmon musaffo bo'lib, hamesha xursandchilik, xursandchilik bartaraf qaror bo'lsin. Topkanlarimizni xayrli, barakotli, iqtisodli ishlarga zakotli qilsin. Alloh taolo hammamizni Alloh taolo qalblarimizdagi shariy va dunyo diniy oliy maqsadlarini Alloh ijobat qilsin. O'zidan o'ziga muhtoj qilmasin. Mana ertalabki duo ijobat bo'ladi o'rtoqlar. Barcha yurtimizdagi o'rtoqlar, o'sha xorijda yurganlar, vatandoshlar,
dindosh do'stlar, boshlaringiz omon bo'lsin, ertalabki duolar ijobat bo'ladi. Shuning uchun yangi kirib kelganlar, qo'ldan kelgancha savollar, hamma savollarni albatta o'qiymiz, lekin o'sha savollarda ham o'sha mos bo'lsa shunga qarab harakatni qilaveramiz. Ko'pchilik savolimizga javob bermasa, ashraqadi yo'q, qilamiz. Keyin kecha promet efirda aytdim ko'chat haqida. Agroblogger Telegram kanalda o'zim yoqib qo'ydim. Keraksiz savol ko'payib ketdi. O'shaning uchun yana ochaman, Agroblogger kanalda ochtirib qo'yaman. Yana bo'lmasa boshqa kanal aytaman, chunki zakaz qilishni olamiz. Virtualni savdo bo'ladi, chunki siz bizga kelish ovora bo'lib kelmaysiz. Men o'sha video orqali sizlarga ko'chalar ko'rsataman, yo'qsa masalan o'sha bizga imkoniyati bor joylarga jo'natamiz. Yetkazib beramiz. Ha, yo'q, o'sha jo'nat pochta qilib jo'natiladi virtualni. Pulini ham o'sha kartamga tushiriladi. Bahorda ancha-muncha o'rtalarga yubordik. Mana o'sha andijonlik do'stimiz ko'kargan ekan, kelib xursand bo'lib ketdi. Mana o'zini kinoga oldim. Fodiljon do'stimiz buloq boshidan. Shunga o'xshab ish qilib imkoniyatlarga qarab harakat qilamiz. Ungacha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Menda shuncha duolarga maladeks esdan chiqmasin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Hamma bizni ko'rganlarga Alloh rozi bo'lsin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana endi hozir sizlarga bir ertalabda mana olma, mana uzumlarni ko'rsatib qo'yaman. Mana xudo xolasa. Mana shu olma tushdi Murod ovog'ini endi ertalabda nasib senga. Yangi olma ko'p. Ha, ko'pmi mana? Olma ko'p, shukr. Kuzgi olmalar. Ha, bo'lmasa hozirini yeymiz. Mana olmalarimiz chiroyli bo'lib. Emas mana. Mana mana. Intensivni olmalar. Mana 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 mana. Olmalar. Mana olmalar. Mana bo'lib pishiyotibdi. Xudoga shukr. Mana o'sha Xitoyimizda uzumi mana. Xitoy uzumi. Ot yozmagan. Bularni ko'rmagani yo'q, har kuni ko'rishadi. Obunachilar mana ko'p ko'rishadi. Mana endi. Xo'sh. Tinchlik bo'lsin. Omonlik bo'lsin mana. Ashqoqlardan montlarni qilamiz. Ha? Ha, mana bog'larimizda hamma narsa bor, Xudoga shukr. Xo'sh. Mana uzumlarimiz. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar. Barcha do'stlarga yaxshilik, omonlik. O'sha kuni gaplashdik-ku. O'sha kuni bugunga telefon qilaman dedi. Xo'p, mana olma meva xati zo'r ekan mana. O'sha krepson degan edi. Lekin buni kesib tashlayman deyordim, kesmaymiz endi, zo'r. Yaxshi.